Asalli tort tayyorlash uchun endi duxovka va xamir yoyish shart emas. Tovada yumshoqqina chiqadigan oson usuldagi asalli tort tayyorlaymiz. Midovimizni xamiri uchun qozonchaga 150 grammdan sariyog', asal, shakar, 1 choy qoshiq vanilin shakari va choy qoshiq uchida tuz solib, o'rta olovda sariyog' va shakarlar eriguncha qaynatamiz. So'ng 1,5 choy qoshiq iste'mol sodasini qo'shib, to'xtamay aralashtirishimiz kerak bo'ladi. Ko'rganingizdek, soda reaksiyaga kirishib, mana shunaqa ko'pirib ketishni boshlaydi. Buni to'q sariq rangga kelguncha aralashtirishimiz lozim. Asalli massamizni gazdan olib, boshqa idishga bo'shatamiz va ozgina ilib olgunicha aralashtirib turamiz. Endi massaga 5 dona tuxumni bittadan qo'shib, yaxshilab aralashtirishimiz kerak bo'ladi. Bunga 250 gram oliy navli sifatli turon unni elidan o'tkazib, qumoqlari ketguncha aralashtiramiz. Xamir quyuqligi mana shunaqa sumalakka o'xshagan bo'lishi kerak. Xamir tayyor. Endi ko'zlarimiz bir xil chiqishi uchun buni 6 qismga taqsimlab olamiz. Bu retsept 26 cm li tovalar uchun mo'ljallangan. Agar tovangiz kichikroq bo'lsa, massani sal kamaytirasizlar. Xamirni quruq tovaga bittadan quyib, past olovda qopqog'i yopilgan holda 3-4 daqiqa pishiramiz. Olov baland bo'lmasligi kerak, aks holda ko'zlar tez kuyib ketadi. Ko'z ustiga mana shunaqa pufakchalar chiqib, qurishni boshlaganida orqa tarafini o'girib, yana 1 daqiqa dimlaymiz. Shu tariqa barcha ko'zlarni pishirib olishimiz kerak bo'ladi. Tort kremi uchun quruq va yog'siz idishga 400 gram muzdekkina slivka yoki uy qaymog'i, men doimgidek o'zim yoqtirgan kallex slivkasidan foydalandim. 120 gram shakar upasi va 1 choy qoshiq vanilin shakarini solib, quyilgunicha mikserda ko'pirtiramiz. Ko'pirib bo'lgan qaymoqga quyuqqina 350 gram yog'li smetanani qo'shib, yana nomiga mikserlab yuboramiz. Shu bilan juda ham mazali, eng asosiysi esa me'daga tegmaydigan krem tayyor. Tortni yig'ishdan oldin ko'rjimizni qolib yoki tarelka yordamida bir xil kesib olishimiz kerak bo'ladi. Har bir ko'rsh ustiga krem surib, yana ko'rsh qo'yamiz va shu ketma-ketlikda tortimizni yig'ib olamiz. Tort yonlari krem bilan tekislab chiqiladi. Ko'rshlarning chetidan chiqqan bo'laklarni maydalab, ushbu urvoq bilan tortni bezatamiz. Bu safar men tortni klassik variantidan sal boshqacharoq bezatishni xohladim. Yoniga urvoq sepib, ustiga shokolad pastasini quyib chiqdim. Tayyor bo'lgan tortni 4-5 soatga yoki eng yaxshisi 1 kechaga sovutgichda qoldirish kerak. Tort juda ham yumshoq, og'izda shundoqqina erib ketadigan mazali bo'lib chiqadi. Qaranglar qizlar, duxovkasiz ham oddiygina tovada mana shunaqa mehmonbob tort tayyorlash mumkin ekan. Albatta siz ham ushbu usulda tortni tayyorlab, o'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Keyingi videolarda g'oyibona ko'rishguncha, hammalarga xayr.